Bilasanmi sen? Men senga havas qilaman. Shu yoshimda katta bir korxona direktori bo'ldim. Qoyila. Hozircha kompaniyada 60% ulushim bor xolos. Qolgan 40% dadamga tegishli. Lekin shu tez kunda hammasi nomim ko'tadi. Ana o'shanda boshqacha o'tiramiz. Shunday degan. Unday bo'lsa, ushbu qadamni bugun yoqmading hamda kelajakda yutuqlaring uchun ko'taramiz. Qanoatlik. Oldik. Dadam degan. Sen-ku 60%ga ega bo'lsan. Bu kechda bizni otaxon kresloni hadiyaga bo'shatmaydi-ku. Bolalar, nima qilasizlar mansabda? Undan ko'ra menga o'xshab, mansabda deylarda yashasanglar bo'lmaydimi? Sen nima ham tushunardi? Kechirasizlar mana. Demak. Da. Senga o'zim qaytaraman. Ha, Timur, tinchlikmi? Nima gap? Tinchlik. Uyda ozgina muammo chiqib qoldi. Tezda bormasam bo'lmaydi. Sizlar bilan ertaga ko'rishamiz. Hoy, yordam kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Nima qilib qo'ydingiz dada? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ke, o'tir. Qanday ishni qilib qo'yib? Dada, nimaga mendan so'ramasdan aksiyalarni arzon narxda sotib yubordingiz? Yana 2 kun kutganimizda bundan 5 barobar ko'proq foyda qilgan bo'lardik. Nimaga mendan biror so'ramaysiz? Nimaga biror marta maslahat so'ramaysiz mendan, dada? Shuncha rahbarlik qildingiz. Yetar endi. Endi kompaniyaning direktori menman. Qarorlarni faqat men qabul qilaman. Ishimga boshqa aralashmang, dada, iltimos, aralashmang. Qo'lingizda qo'g'irchoq bo'lishni xohlamayman. Amal ko'zingni ko'r qilibdi-da. Tushunmadim, sizga nima yetishmayapti o'zi? Dag'allama uyimiz bo'lsa bor. Qo'sha-qo'sha mashinalaringiz bor. Xohlagan joyingizga borasiz, xohlagan kiyimingizni olib kiyasiz. Nima kamlik qilyapti yana? Aytgan narsangizni muhayyo qilayotgan bo'lsam, biror bir kamchiligingiz bo'lsa ayting. Nima xohlaysiz yana? Nima qilib beray, dada? Bitta chipta olib ber. Chipta? Shumi? Bitta emas. 10 ta chipta olib berishga qurbim yetadi, dada. Rostdan, biroz charchadingiz. Dunyo aylanib, havo almashtirib kelasiz. Qayerga borishni xohlaysiz? Qayerga chipta olib beray, dada? Bolaligimga bitta chipta olib ber. Ortga qaytib otamdan kechirim so'rab qaytardim. Dada. Meni kechiring.